Ozish uchun qanday ichimliklarni iste'mol qilish kerak? Uy sharoitida qanday qilib ozish uchun kokteyllar, har xil ichimliklar tayyorlash mumkin? Bugun mana shular to'g'risida gaplashaman. Men sizlarga ikkita zo'r ichimlik haqida ma'lumot beraman va o'zim tayyorlab ko'rsataman. Hozir esa sizlarga navbatdagi o'sha atchot videoyimni boshlaymiz ozish to'g'risidagi. Demak, oxirgi marta men o'lchangan paytimda adashmasam 96.5 kilo edim. Bunga ham 10 kundan oshib ketdi. Bugun hozir men sizlarga o'lchani ko'rsataman. Necha kilogaman va umuman trenirovka jarayonlarim va ichimliklar to'g'risida gaplashamiz. Ozdirishga juda katta foyda beradigan ichimliklar. Videoni diqqat bilan oxirigacha tomosha qiling. Demak, hozir birinchi o'rinda sizlarga o'lchani ko'rsatdik. Mana matta chiqmasdan hisob sanga haligi boshqa yo'llar bilan bizni ko'rsatyapti deb o'ylamasin. Mana kiloyim. Tak, hozir bilamasdan turamiz. 98.15. Demak, 98.15, 96.5 kilodan yana ko'tarilman tepaga. Buning sababi oddiy. Kecha men juda ham ko'p ovqat yegordim. To'g'risi, kecha ozgina o'sha nima bor edi, tug'ilgan kun bor edi, juda ham ko'p tort, shirinliklar, salatlar yegordim. O'shanga uzr sraz mana vesni nabirat qildim. Mana organizmim shunaqa. Me'yordan ko'proq yedimmi, sraz semirishni boshlayman. Demak, nima uchun bunaqa bo'ldi? Nima uchun men ves tashamadim? 10 kun ichida 96.5 kilodan tushishim kerak edi. Sababini tushuntirib o'taman. Sababi bizning organizmimizni Alloh shunaqa yaratganki, organizmimiz juda ham chiniqqan bo'ladi va qanaqadir nagruzka berilishi boshlasa, organizm o'zini juda ham tez himoya qilishni boshlaydi va tezda o'sha nagruzkaga o'rganib oladi. Masalan, men dieta tutishni boshladim. Dieta tutganda ham men juski dieta tutganim yo'q, shunchaki xohlagan narsamni yedim, faqat kamroq miqdorda yedim. Ko'proq suv ichishni boshladim. Kechki payt tvorog yedim faqat, kuchli ovqat yeganim yo'q, faqat tvorog, choyni o'zini ichdim yoki suv ichib uxlardim. Endi nimaga bunaqa men ves tashamadim? Sababini hozir aytdim, adaptatsiya qildi mana organizmim. Uzr, mana organizmim bu nagruzkaga o'rganib oldi. Endi bu yog'iga men yana ham kuchliroq dieta tutishim kerak va yana uglevodni kamaytirishim kerak va tanaga ko'proq nagruzka berishim kerak. Ko'proq yugurish, ko'proq trenajyor zaliga borishim kerak bo'ladi. Agar esingizda bo'lsa, men bu ozish to'g'risidagi videoni boshlagan paytim 101 mi 102 kilo edim. O'sha paytda aytdim. Shunaqa payt keladiki, siz ozishda to'xtab qolasiz. Ya'ni organizm o'rganib oladi, vesingiz tushmaydi, pastga turaveradi bitta vesingiz. Hozir shunaqa payt keldi menda, mana ko'rdinglar. 96.5 edim, men 98 ga chiqibman. Bu degani mana organizm o'rganib oldi degani. Endi nagruzkani yana ham kuchaytiramiz. Video davomida hozir sizlarga mashg'ulot jarayonlarini ko'rsatam hozirgina va uy sharoitida ozdirish uchun ichimliklar haqida ma'lumot berib o'taman. Shuning uchun diqqat bilan videoni tomosha qiling. Qadrli obunachilar, hammamga maxsus kiyim oldim ozish uchun. Terma kostyum deydi. Hozir kiyib ham ko'rsataman. Bu bilan tezroq ozish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz. Haqiqatan ham zo'r yordam beradi. Hozir kiyib ko'rsataman. Demak, mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Su obligatsiyona hozir yuguraman. Rossiya yugurib terlab, tinimsiz qilaman. Bugun bitsipski ishlaymiz, tritsips bilan. Mana shunaqa terma kostyum olishdan maslahat beraman. Juda ham zo'r terlatar ekan. Uzr terlashni boshladim. Mafshe zo'r. Havo o'tkazmaydi umuman. Shuning uchun maslahat beraman shunaqa terma kostyum olinglar. Ozish uchun. Demak, 23 daqiqa yugurdim hozir. Begovodaroshga o'chib qoldi. Odatda 30 minut yugurardim. Mana shunaqa terlab ketdim, qaraylar sizlarga ko'rsataman mana ahvol. Xulosam terlab ketgan, terlasi tashiydi bu mashinaqa. Bu yoqqa endi tvallasar o'zgardi. Yelkaga ishlaydigan bo'ldim. Bugun bitsips kamasi, tak shu videoni diqqatman tomosha qilamiz. Videoning oxirida sizlarga o'zim ichishni boshlagan ichimlik haqida gaplashamiz. Thank you.
Demek kadirli obunatçılar, mashg'ulotimiz tugadi. Endi sizlarga men ichimlik haqida gapiraman. Ya'ni ozdiradigan ichimlik haqida gaplashamiz. Buni ko'pchilik biladi. Men bilmaydigan insonlar uchun bugun ko'rsatib o'taman. Buning uchun bizga hozir mana ko'rsataman sizlarga. Demak, limon kerak bo'ladi. Asal, qaynagan suv va qaynab sovutilgan suv. Nima qilish kerak? Ertalab och qoringa turishingiz bilan sirazu odatda men suv ichaman. Endi mana shu tayyorlaydigan narsamizni ichishni boshlayman va sizlarga rezultatni albatta ko'rsatib olaman. Limon solinadi suvga va ozgina bir qoshiq ko'p emas, bir qoshiq asal solinadi. Men hozir sizlarga tayyorlab ko'rsataman bu narsani. Qadrli obunachilar, mana shuna qilib tayyorlanib ichiladi. Mana bunaqa. Limonli suv ozgina asal bilan spetsialni o'zingizlar ko'rdinglar, boya aytib o'tdim. Sovuq suv aralashtiriladi filtrda. Bu nimaga yordam beradi? Bu ozishga juda katta yordam beradi, chunki limonda kislota bor, kaliy bor. Bu esa sizga ozishga juda ham katta yordam beradi. Ko'ramiz qani bir hafta ham mashg'ulotlar, ham dieta, ham qo'shimcha mana ertalabdan limonli suv ichishni boshlayman va sizlarga rezultatni aytaman. Va maslahatim sizlar ham boshlanglar. Bu juda katta yordam beradi. Endi bodring qo'shsa ham bo'lar ekan. Bu narsaga karinchcha qo'shsa ham bo'lar ekan. Bu narsaga endi menga unchalik yoqmadi bu variantda. Mana shu variant menga yoqdi. Ya'ni limon, shunchaki asal va suv. Xo'p, endi bir ta'miga baho berib ko'ramiz. Bismillah. Ta'mi yomon emas, ozgina undan qorasida endi limon bo'lganidan keyin. Lekin ichsa bo'ladi. Xudo xolasa, keyingi videolarda yana ozishga tegishli kerakli ma'lumotlarni berib boraman, xudo xolasa. Keyingi foydali videolarimda uchrashguncha hammangizni Allohga omonat tilayman. Sog' bo'linglar.